Assalomu alaykum aziz do'stlar, obunachilar, mehmonlar, kanalimizga xush kelibsizlar. Hop, bugungi sana 16 oktyabr sanasi bilan Qarshi mashina bozoridan Nexia 1, Nexia 2 narxlarini ko'rsatib boramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib, fikrlarni kommentariyada yozib qo'ysangizlar, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha harakat qilamiz, yaxshi-yaxshi mashinalarni chiqarib berishga. Yana bir eslatmamiz bor edi, agarda kimda-kim kanalimizga reklama joylashtirmoqchi bo'lsa, ekran pastida nomerlar qoldiramiz. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa sifatli reklamamizni taklif qilamiz. Qanunda biz videorolikimizni boshladik. 2014-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 chiqdi. Qamoq rangdagi maloshni. Xo'p, super konditsioner gidravlikalar bilan metan gazlari bor ekan. Mashinamiz mana shu holatda motor ko'rinishi. Xo'p, motorda harakatlar yo'qmi aka? Balon holati, krilosi. Midigar olib tashalgan ekan. Mashinamizni ko'rinishi super salonda. Kraskalar uchganda ko'rinyapti. Salon ko'rinishi. Lasetti bar qo'yilgan, chexol poliklar qilingan. Probeg nechta buni? Probegi. Bariz 75 ming, bariz 36 probeg yotibdi. Mashinamiz bozor narx qildimi aka? Endi ha, xudo xolasa. Mana mashinaning orqa holati, eshiklari, orqa sideniyalar, ichki ko'rinish. Mashinamiz balon holatlari. Bagaj yopildimi yoki ochildimi? Bagajni nima yopib qo'yishdi? Altta ochilar ekan. Biroq 6 Nexia 2. Mana mashinamiz. Bagajni bitta ochib bering. Ochilmayaptida? Ha. Yon tomonlarini ko'rib o'tamiz mana mashinani. Mana metan gazlari, 80 tali metan gaz, adashmasam. Xo'p. Bagaj holatlari. Mana. Mashinamiz yaxshi holatda turibdi. Kraskasi qanday mashinani? Qayerda bor? Qaysi eshigida? Oldi. Shoferda, shofer eshigida. Shofer eshigida faqat kraskasi bor. Qolgan joy butunmi? Oldi kirlochasiga bor. Oldi kirlochada ham bor. Shu oldi kirlochada. Qolgan joy normalmi? Yaxshi. Nisbi so'raymiz mashinani? 70. 70 bilan kelishtirib beramiz, ha? Bo'ldi. Variantga ham chiqaramizmi yarmiga? Bo'ldi. Faqat naqdga. Xo'p, telefon nomeringiz? Saksonsakkizli 961 961 4270 4270 mana shu telefon raqamlarga aloqaga chiqib yana kelishib mashinani olsanglar bo'ladi. Do'stlar, 2009-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 metallik rangdagisi, lyuks konditsioner gidravlikalar bilan. Xo'p, super salonda Nexia 2 motor holatlarini ko'rib o'tamiz. Xo'p. Gazlari yo'q o'xshab, propani bor ekan. 4-chi paketda propani bor ekan. Krilosi, balon holatlari, mitigar pulti bor. Xo'p. Stikta podyomniki elektrichskiy, chexol poliklar hammasi taqib qo'yilgan. Probega nechta dedingiz? 141 ming probeg. Mashinamizda. 11 ming qanchalar? 111. Ko'rib baho beraveramiz mashinaga. Xo'p. Orqa. Shumka. Shumizolyatsiya bo'lgan. Polnosti. Xo'p.
Tankerdan çıkıp gitti. Tabletke raparları var. Maşından arkadan görünüşü. Kraskas qanday mashinani? Kraskas qanday? Krasik teshikda bor. Bitta teshikda bor, ha? Qolgan joy radno, ha? Nechmi so'rayapmiz? 65. 65 million. Bozor narx qildimi? Bozor 60 qildi, bermadim. 60 ga bermadingiz, ha? Yaxshi, telefon nomingiz berib qo'ysangiz? 99. 99. 061. 72 75. 72 75. Mashinani variant ham chiqaramizmi? Yo'q, yo'q. Narxdan faqat. Narx. 60 ga qancha qo'ysa berasiz? 63 han oxiri. Do'stlar, mana ma'qul kerak bo'lgan, ma'qul bo'lgan bo'lsa, mashinadan aloqa qilib ko'rasizlar. 63 million. Nexia 2. Do'stlar, Nexia 2 chiqdi. 2009-yil ishlab chiqarilgan prosto variantidan 80 tali metan gazlari bilan mashinamiz. Xo'p, o'ting. Opmi? Ha? Hozir ko'rib o'tiramiz. Mashinamiz motor holatlari mana. Belkor akkumulyatorlar. Balon, o sinsaka diskeli. Balon holati yaxshi, rezinali. Kraskasi qanday mashinam? 50%. 50%, ha? Prosto variantidan. Probeg nechta edi? 5 kuruk. 5 kuruk probeg yurgan. Shifol polik laminatsiya qo'yilgan ekan. Bagajini bitta bosamiz. Lasetti bar qo'yilgan. Orqadan tonirovka qilibdilar. Yoki bo'yalganmi orqaga tonirovka? Mana kirilo holati. Bozor nechta qildi buni? 45. Bagajni ochaylik. Qara 5 million qildi-a? Mana 45 million so'm qildi. 80 tali metan gaz, zapaskalar yo'q. Kulishlari ham yo'q ekan. Mana shu holatda Nexia 2 xohlovchilar bo'lsa, yana kelishtirib beramizmi 45 dan? Yaxshi, telefon nomingizni berib qo'ying. 33. 33li 855 0626. 16, 16, 16, 16. Mashinaning xarajatlari yo'qmi? Yo'q, xarajati yo'q. Hammasi motor, xadovi, korobkalar. Xadovi, korobka hammasi. Hammasi bo'lgan-a? Bo'ldi. Bez xarajat deyilyapti, do'stlar, mana ma'qul bo'lgan bo'lsa, aloqaga chiqib xarid qilasizlar. Do'stlar, navbatdagi Nexia 2 2013-yil ishlab chiqarilgan super konditsioner gidravlikalari bilan. Xo'p, metan gazlari ham bor ekan. Nechta tali metan gaz? 100 tali. 100 tali metan gazlari bor. Xo'p, motor holatlari yaxshi, yog' yemaydi. Yog' yemaydi, xarajati yo'q-a? Yo'q, balonlar yangi. Yangi balonlar, tumankalari bor. Xo'sh, kraskalari qanday mashina? Kraskalari shu eshik orqa eshik. Yangi balon. Mana shu eshikda bormi? Xo'p, mana shu eshikda kraskasi bor ekan. Xo'p, super salon. Mashinamiz probegi nechta edi? 161. 161 ming. Chexol polikda qilingan. Magnitofonlar hammasi joyida. Yaxshi. Bozor narx qildimi? Narxi o'zgargan yo'q, olib ketdim. Endi, xudo xolasa. Ertaroq. Yaxshi. Bozor ham 67 deyapti. Dekonatdan dekonatdan. 13. Bagaj bitta ochib o'raylik. Bagaj. Dehqonobodni mashinasi ekan. Bo'ldi, ochildi. Xo'p, metan gazlari. Hali endi ochibsiz-a, bagaj endi ochdik-a? Ha, endi ochdik. Zapaska. Yo'q ekan? Zapaska yo'q. Bagaj holati. Yaxshi. Kraska bitta eshigida bor. Bitta eshigida bor. Mashinamiz holati mana orqadan ko'rinishi. Yon tomondan ko'rinishi yaxshi. Mashina yaxshi o'xshayapti. Nechmi so'rayapmiz aka? 67 so'rayapmiz. 67 million, yana kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Kelishamiz, pul zarur. Bo'ldi. Pul zarurligi sotilyapti. Kelishtirib beramiz. Shu mizalatsiya bo'lmagan-a? Yo'q, shu mizalatsiya bo'lmagan. Yaxshi. Telefon nomingizni berib qo'ysangiz? 94. 94.
338. 338. 9015. 9015 telefon raqamlarga aloqaga chiqib, yana kelishib. Xudo xolisa, Nexus 2 ni ma'qul bo'lgan bo'lsa xarid qilsalar bo'ladi. Do'stlar, 2000-yil ishlab chiqarilgan Nexus 1 chiqdi. 2000-yil 100 ta metan gazlari bars balonla qo'yilgan kirli holatda. Hozir motor holatini ko'rsatib o'taman. Xo'p, mana metan gaz, 5 kondensator, gidravlikalari yo'q. 2000-yil ekan. Mana yo. Narxni so'ramadim to'g'risi. Mashina nechta so'rayapsiz? 55 ekan. Stikda pajamasi elektrikski. Yaxshi, probegi 662 ming, ha? Ha, xatom probegi. Xo'p, chexol poliklar bo'lgan, magnitofonlar 55. Premierni qancha bu? 4 kuruklardan, 4-5 kuruklar bo'lsa, probegi. 4-5 kuruk. Bozor narx qildimi? Hozirchami? Ha. Bozor so'rab ketishyapti. So'rashyapti. Necha so'rashyapti? 50, 45 so'rashyapti. Narx yerini so'rab ketishyapti. Yaxshi, mana metan gazlari shaffof metan gazda qo'yilgan. Xo'p. Bagaj mana holat. Zapaskalari ham bor ekan. Orqadan ko'rinishi mashinamizni. Shoshilmasdan videoga olayapman. 20. Biz ko'rishingiz uchun. Kraskasi qayerda bor? Asijit bo'lgan ha polni. Bo'ldi. Narxi 55 lira deymiz, kelishtirib beramiz. Telefon nomeringiz? 90-li. 887-8741. Mana shu telefon raqamiga aloqaga chiqib, Nexus 1 olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, olaverasiz bemalol. Do'stlar, navbatdagi Nexus 2 chiqdi, oq rangdagi ko'rib turganingizdek. 5 kondensator, gidravlikalik, 100 talik metan gazlari bor. 2015, mana motor holatlarini ko'rib o'tamiz. Mashinamiz qarshi mashina bozorida. Mana sotilishga tayyor turibdi. Balon, yangi balonni qo'yibdilar. Shunday uchratdim. Mana stikli podyomliklar, elektrikski. Probeg nechta aka? 198 ming yurgan. 198 ming yurgan ekan-a. Bitta tablon ko'rsatib o'ramiz-da. Orqa ko'rinishlari pardalar qo'yilgan orqada. Kraskalar qanday aka? Kraska krilovka bor. Mana 198 ming. Qaysi kirlasida bor? Kirlovni ham eshikda bor. Oldi kirlar eshikda bor-a. Qolgan joylar radnoymi? Radnoy. Yaxshi. 2015 Nexus 2. Bagajni ko'raylik bitta. Bagaj ochaylik. Nima edi shu Nexus 2 da bagaj muammo? Boya nechtasida ko'rdim, ochilmadi bagaj. Xo'p. Tiniq turibdi bagaj holati. Ha, almashtirgansiz mana. Yaxshi, gazlari mana orqada. Bagaj svej ekan lekin, qoyil. 2015. Zo'r turibdi. Bozor narx qilyaptimi aka? 70 so'radi, bermadi. 70 so'radi, bermadiz a? Orqadan ko'rinish. Yaxshi. Ma'lumotlarni hammasini berdik, qo'ldan kelgancha narxini aytib o'tsak. Yangi balon qo'yibsiz, ha, ko'rsatdim. Narxini bitta kelishsak buni? Narxi 78 deyapti, kelishtirib beramiz. 78 million yana kelishamiz, ha? 70 ga bermadim deyapsiz, ha? Ha, 70 bermadim. Yaxshi. Xo'p, telefon nomeringizni berib qo'ysangiz bo'ldi. 95lik. 95 050. 050. 53. 53. 74. 74. Yaxshi, mashina tiniq, lekin holat yaxshi ko'rinib turibdi. Do'stlar, aloqaga chiqib ko'rasizlar, ma'qul kelgan bo'lsa, yana kelishtirib berasiz, aka? Xudo xolasa, kelishtirib beraman. Bo'ldi. Ha. Do'stlar, Nexus 1 chiqdi, 2006-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, 100 ta metan gazlari bor, gidravlikasi yo'q, kondensatori ham yo'q. Metallik rangdagi Nexus 1. Qayerda mashina aka bu?
Kamaşını moşını. Prosto variantdan mana. Probeglari 477 000 chexol polikka qilingan, laminatsiyali ham bo'lgan. Bagaj ochiq ekan. Xo'p, orqada pardali qilingan. 2006. Sumkalar bo'lmagan ekan. 4 teshik bo'lgan. Bagaj ko'rsatib o'taylikchi. Bagaj. Zapas kerari. Sumka bo'lmagan ha mashin? Sumka bo'lmagan. Sumka bo'lmagan. Kirilo holati. Xarajati bormi? Xarajat yo'q. Xarajat yo'q ha? Metallar bor. Kraskalar qanday? Xadovoy bor. Bo'lgan. Nima oldida ozgina bor. Kirilada bor. Kapot yangi almashgan prosta. Kirilo bilan kapot almashgan. Kirilo kapot almashgan. Almashgan. Qolgan joylar radno ya? Qolgan joylar radno ya. Bozor nechidan xildi aka? 47 ga bermadi kecha. Kecha 47 ga bermadingiz. 2006 gazlari bor. Yaxshi, qancha so'rayapsiz endi? 50 ming so'rayapsiz endi. Jazman bo'lsa oladigan bo'lsa, kelsam zo'r narx qilib beramiz. Chiroyli qilib. Bo'ldi. Sizni obunachilaringizga. Bo'ldi. Men Uzavtolukdan chiqsanglar, yaxshi narx qilib kelishtirib beradilar akamiz. Telefon nomingiz berib qo'ysangiz? 94 614 76 77 ha. Bo'ldi. Do'stlar, mana mashina ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, akalarimiz kelishtirib beradi.